bir yildan beri men bu bugun o'zbekcha menyu kiritildi. Bundan oldin o'zbekcha menyu bo'lmagan hech qachon. Tovarlar ruscha bo'lgan, o'zbeklarga ishonmagan. Mana bugun o'zbeklar qo'li baland keldi, xudo xolasa hammasi chiroyli chiqdi. Peterburgdagi bu nufuzli mehmonxonada 500 dan ziyod o'zbekistonlik mehnat muhojirlari ishlaydi. Oshpaz, farrosh, idish yuvuvchi, ofitsiant kabi turli kasblardagi bu migrantlar vositachi firma orqali ishga qabul qilingan. Xizmat safarimiz davomida bu yigitlar bilan ozroq bo'lsa-da tanishdik. Toshkent davlat texnika universitetini tugatganman, energetika fakultetini. Elektroenergetika, mexanika va texnologiya fakultetini tugatganman. Mana Sankt-Peterburg shahriga kelib, oshpaz bo'lib ishlayapman. Nimani pishirasiz? Biz yevropiyska taomlar pishiramiz. Mana bugun o'zbek milliy taomlarini tayyorladik. G'aybullaning hamrohligida mehmonxona oshxonasining bir qismini ko'rishga muvaffaq bo'ldik. Zalda ishlovchilar kun bo'yi tik oyoqda. Ichkaridagilar esa kuniga 12 soatlab maishiy texnikalarning shovqini ostida ishlashar ekan. Bu yerda moykamiz bor, bu yerda o'zbeklar ham ishlaydi. Bu yerda pastda 10 yildan beri o'zbeklar ishlaydi. Yo'q, ketsa bo'lmaydi, kirish mumkin. Kirsak mayli? Kirib, ayollar ham bormi yo faqat ayollar ham bor, ayol o'zbeklar ham bor. Mana bitta ofitsiantlar. Ular hammasi o'zbeklar. Tinib-tinmay mehnat qilyapti mana. Sizlar ofitsiant bo'lsangiz kerak, ofitsiant. Qozog'im ishlaydi. Bir kunda nechta yetkazib taxminlar? Zavtrakdan keyin mehmonlar ovqatga bo'lgandan keyin biza artamizda velka, pichoq, loshka. Zavtrakdan keyin, ujindan keyin, agar kofe break bo'lsa kofe break, burshet, hammasi. Banket nakrivat qilish bo'lsa banketlarga. Yo'q, ish yengil. Har kuni har xil soat beradi. Ishga qarab. Ustad, o'qishdan nari anaqa bo'sh vaqtlarda ishlaymiz-da. Studentmiz. Subbat va voskresenye o'qiymiz, ishlaymiz. Qayerda o'qiysiz? Politexnический universitet. O'qishda nima? O'zbekistonda o'qiyapman. Bu yerda ham ishlayman. Men transport kollejini tugatdim. Maktabdan tugatib, prava bo'yicha. Sharoitlar kichik to'g'ri kelmay qoldi. Shunga. Oylik xarajat ko'p, oylik qanday? Bizaga 360 rubl to'laydi soatiga. Yarimini ular oladi, yarimini biz olamiz. Ruslar bizdan kamroq oylik oladi. Ular kam ishlaydi, ular 40 ming oylik olsa, biz 65 shunaqa oylik olamiz. Bizlarning ish vaqtimiz ko'p, ish soatimiz ko'p. Bizlar bir kunda 15 soat, 16 soat ishlaymiz. O'shaning sababiga biz ulardan ko'proq oylik olamiz. O'zlarga ish yoqmaydi. Mehmonxonadagi o'zbekistonlik ishchilarning yana bir nechalarini Peterga kelgan o'zbekistonlik mehmonlar uchun osh suzilishi oldidan fursat topib suhbatga tortdik. Mana bizlar qanday ishlaymiz, yaxshiroq ishlaganimiz uchun har yili chaqirishadi. Patent bilan ishlaysizlarmi? Patent ham, ofisial dokumentlar. Siz qayerdan eshitib kelgansiz bu yerda ish borligini? Man bu yerga через firma orqali ishga kirganman. Demak firmalar o'sha ishchi yetkazib berish bilan. Promoy gazinsa ishga olishmaydi, bizlar promoy через firma orqali ishga kiramiz. Nima ish qilasiz? Bu yerda tuyor bo'lishim. Qiyinchiligi uni turadi, issiqxona joy ishlayapmiz. Grafik stabilni 12 soat ish. Bir yildan beri ishlayman. Ismim Abdulaziz. To'g'rilik qilamiz. O'zbekistonda ham oshpazmi deysiz? O'zbekistonda ham stolovoyda somsapaz bo'lganman. Shu hurmat oila uchun borib ishlab, mehnat qilamiz. Bag'ora ham bor. Nima ekansizlar-da? Ko'pchilik ekansizlar. Siz shunda hammaga ko'pchilik, hamma o'zingizni bolalar. O'zimizda o'zbek bolalar. Zerikishmi? Mana shef.
Şef dam olayım. Dam olasılar. Dam oluş günü var mı? Ha, dam oluş günü şu... Uz biz kalkışımızın anaklarına bir şey yapalım. Kalkışı sen oraya kadar dam olalım. Grafik bölüçe mi? Grafik bölüçe mi? Söylesen şuna kadar dam olalım. Ama nasıl yapsın? İşimiz zor. Sizlerde yaşayış kısaltısı gerek. Rastroyalıkta karakken. Ha, bir yaşayış kızı bulurken Baburan Uzbekistan'a yeterken umuman bir devlet yok. Baburan vatan soğumunca harbine kadar buladı. Neyse. Aynı Baburan işler gibi. İçkerisi soğumunken başlarına yavaş gitmeyin. Yok. Biz urgani bo'lganmiz. Urgani bo'lganmiz bunga. Tirikchiligimiz shu. O'zbekistonga qaytib borgan bilan uni o'z sohangizda ish topa olmasangiz, yana qaytib kelasiz yerda. Siz o'z urinib ko'rmagandingiz-da? Men urinib ko'rdim. Qayerga ishlamoqchi bo'ldingiz? Mexanika elektronikada. Elektrosohasida ishga kirdim. Yo'qqa ishlolmadim. Nimaga? 350 ming oylik. Bolamga yetadimi? Nima ketadi? Tushundim. Aman, oyligim yaxshi. Shuning bu yerda ishlayman. Siz hozir 2 yil ishlab ketmoqchiman deyapsiz. 2 yil ishlab o'zimni soham bo'yicha ish topib, restoran ochmoqchiman.